Yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yo, taksida keldim. Oymetgan qiz sizmisiz? Manman. Oymetgan bilan sizga ham? Nimani? Oymetgan qiz sizligingizni. Yo'q, bu yerda boshqa odam yo'q, siz bilan mendan boshqa. Qatti. Shotdi? Aylanamizmi? Qatti. Shotdi? Yuring. O'qiysizmi, ishlaysizmi? Uyda o'tiraman, ruxsat berishmaydi. O'qishgami? Ishlashga. Unda o'qing. O'qishga kira olmadim. Sig'madingizmi? Nimadan? Eshigina? Yo'q, imtihondan o'ta olmadim. To'ydan keyin ishlatasmi, yaxshi yigit? Qattan bildingiz. Yaxshiligingizmi? Yo'q, yigitligimmi? Ko'rinib turibdi-yu. Yaxshiligimmi? Yigitligingiz. Ishlatasmi? Nimani? Kallani. To'ydan keyinmi? Bo'pti, boshqa mavzuga o'tamiz. Mani burchim qo'y, sizni burchingiz nima? Vatanni himoya qilish. Burchmas, burch. To'g'rimizmisiz? Yo'q, Murodman. Xullas, menga to'g'ri kelmadingiz. Bilaman. Qattan. Aytdim-ku, taksida keldim deb. Iltimos, ketgin. Haqqa. Katta xolingnikiga. Taksidami? Yo'q-ku.